Assalomu alaykum. Ismim Otabar va men ekoblogerman. Ekologiyaga qiziqadigan va tabiatdagi o'zgarishlarga befarq bo'lmagan yoshlar hozirgi kunda ekologik muammolar juda ham ko'p. Chiqindi muammosini oladigan bo'lsak, chiqindini saralash, uni qanday saralash, qayerga topshirish, nima uchun saralash, agar umumiy chiqindiga tashlansa, bitta batareya hozirgi kunda olimlarning gapiga ishonadigan bo'lsak, dengizda baliqlardan ko'ra Alisher Navoiy bobomiz o'z davrida nam sochiqdan foydalanganida 50 yil ichida tabiat ekologik muammolardan xalos bo'ladi. Ko'rib turganingizdek, bu yerda ko'proq nam sochiqlar, ya'ni Vladislav Petka odamlar kelgan, oyog'ini artgan va bu yerga tilak tilab mana shuni boylab qo'yishgan. Men sizga bitta aytadigan gapim. Assalomu alaykum. Ismim Otabar va men ekoblogerman. O'zi jahon tillari xalqaro jurnalistika fakultetini tugatganman, kasbim jurnalist. Lekin hozirda dekretda bo'lganligim sababli jurnalistika bilan shug'lana olmayapman. Hozirgi kasbim tarjimonlik. O'zi umuman olganda ekoblog, ekobloging bu nima va u O'zbekistonda qanday rivojlanyapti? Ekoblogni asosan ekologlar, botanika va mana shunday fanlarga qiziqadigan odamlar yuritadi asosan. Lekin hozirgi tajribaga qarasak, butun dunyo bo'yicha ekologiyaga qiziqadigan va tabiatdagi o'zgarishlarga befarq bo'lmagan yoshlar ham o'z ekoblogini ochyapti. Va bu juda quvonarli, chunki yoshlarda kreativlik bor, ijodkorlik bor va mana shu kasbga, mana shu blogga qiziqish bor. Shuning uchun ular yoshlarga mos kontent yarata olishadi. Men ham aslida ekolog emasman, lekin hamma qilayotgan ishlarimni post, kontent, video hammasini asosiy tasdiqlangan ma'lumotlarga tayanib qilaman. Menimcha ekoblog ko'payish kerak, chunki bizda hozirgi kunda ekologik muammolar juda ham ko'p. Ularni yoritish, aholiga yetkazish va qanday choralar ko'rishni ularga o'rgatish kerak. Buning uchun ekobloglar, ekokorsatuvlar, umuman ekologiyaga bag'ishlangan kontent ko'payish kerak. Men har doim har qanday seminarda yoki festivalda aytaman, eko kontent hamma ijtimoiy tarmoqda bo'lish kerak. Bizda ekologik muammolar ko'p va ularning aksariyati odamlardagi o'sha ekologik madaniyat yo'qligidan va bilim yetishmasligidan yuzaga kelgan. Masalan, chiqindi muammosini oladigan bo'lsak, chiqindini saralash, uni qanday saralash, qayerga topshirish, nima uchun saralash kerakligi haqida hech qanday ma'lumot yo'q. Bu televideniyada ham ko'rsatilmaydi, radio orqali ham eshitilmaydi. Shuning uchun odamlar bilmasligi tufayli mana shunday muammolar kelib chiqadi. Ya'ni chiqindilar ko'payadi, poligonlar yana quriladi. Poligon bitta poligon yopilgandan keyin o'sha yer o'zini-o'zi tiklab olish uchun 500 yil kerak bo'ladi. Chunki paket oddiy paket 200 yil chirisa, baklashka 500 yil chiriydi. Buni odamlar bilmaydi. Ekoblog, ekokontent esa mana shu ma'lumotlarni ularga yetkazib bera oladi. Qayerda? Masalan, meni ekoblogim bu YouTube, Telegram, Instagram ijtimoiy tarmoqlarida yo'lga qo'yilgan. Va asosiy auditoriya ana shu yerda. Men asosiy auditoriya bor joyga boraman va ularga eko madaniyat haqida ma'lumotlar beraman, kontent qilaman. Mana shu bilimlarni olgandan keyin odamlar o'z hayot tarzini o'zgartirishi mumkin. Agar har bitta odam o'z hayot tarzini ekologik jihatdan tozalashtirsa va eko qoidalarga rioya qilsa, mana shunday ekologik muammolar kamroq bo'ladi. Masalan, bizda batareyalarni qanday utilizatsiya qilish, qayerga tashlashni odamlar bilishmaydi. O'zbekistonda batareyalarni utilizatsiya qiladigan joy yo'q. Shuning uchun odamlar ularni umumiy axlatga chiqindiga emas, uyda bironta baklashkadaga solib, qorong'u joyga saqlash kerak. Buni odamlar bilsa, mana shu batareyani umumiy chiqindiga tashlashmaydi. Agar umumiy chiqindiga tashlansa, bitta batareya 400 metr kvadrat yerni ifloslantira oladi, zaharlay oladi. Agar o'sha yerga batareya ko'milgan bo'lsa, bu degani ham yer tuproq zaharlandi, ham tuproq tagidagi yer osti suvlari zaharlandi. Bu sizga bevosita ta'sir qiladi. Qanday qilib? Yaxshi sabzavotlar, shirin sabzavotlar, vitaminli sabzavotlar yetishtirilmaydi. Yer charchaydi, yer sizga yaxshi hosil bera olmaydi. Siz esa ko'proq ishlashingiz va yaxshiroq sabzavot sotib olish uchun ko'proq pul topishingiz kerak bo'ladi. Hamma siz qilayotgan ekologik jihatdan noto'g'ri ishlar sizga ta'sir qiladi. Faqat bu sizga ko'rinmasligi mumkin xolos.
Vlajna salfetka, nam sochiqlar. Har bittamiz hozir mana shunday mahsulotdan foydalanamiz, lekin uni qanchalik tabiat uchun zararli ekanligini tushunmaymiz. O'zi nam sochiqlardan qo'lni umuman qayerda bo'lsa ham bakteriyalardan xalos bo'lish uchun ishlatiladi. Lekin aslida uning tarkibidagi moddalar faqat 10 sekund ishlaydi. 10 sekund ichida agar bakteriya mana shu yerda bo'lsa, siz butun qo'lingizga, kaftingizga uni yoyib yuborasiz, xolos. Ular hech qandayga sizni qo'lingizni mikroblardan tozalamaydi. Biz esa shunchaki oyog'imizni unda artamiz va chiqindiga tashlaymiz yoki ko'chaga tashlab yuboramiz. Lekin ana shu siz tashlagan nam sochiq 500 yil chiriydi. 500 yil. Hozirgi kunda olimlarning gapiga ishonadigan bo'lsak, dengizda baliqlardan ko'ra nam sochiqlar ko'proq. Nam sochiqlar, agar Alisher Navoiy bobomiz o'z davrida nam sochiqdan foydalanganida, ular ishlatgan sochiq bugun chirgan bo'lardi. 500 yil. Siz shunchaki oyog'ingizni artib tashlagan nam sochiq 500 yil chiriydi. Ana shu 500 yillik ekologik muammoni siz farzandlaringizga meros qilib qoldirasiz. Ekoblog yuritayotganimga 1 yil bo'ldi. Mana shu 1 yil ichida meni quvontirgan narsa shuki, odamlarda bunga qiziqish bor va ular qo'llab-quvvatlashga tayyor. Ha, ularning soni juda kam bo'lishi mumkin, lekin ular bor. Mana shu narsa meni ushlab turibdi. Chunki ekoblogdan men hech qanday foyda olmayman, moddiy foyda. Shuning uchun u bilan shug'ullanish qiyinroq, chunki meni o'zimni ishim bor, asosiy ishim, farzand tarbiyasi, oiladagi ishlar, uy ro'zg'or ishlari, undan ortib ekoblog bilan shug'ullanaman va bu har doim ham oson emas, chunki faqatgina ma'naviy ozuqa, ma'naviy ehtiyoj evaziga moddiy yordamsiz biron bir ish bilan shug'ullanish, davomiy shug'ullanish juda ham qiyin. Lekin mana shu odamlarni qo'llab-quvvatlashi va ularni befarq emasligi meni quvontiradi va yana kontent qilishga chorlaydi. Umuman olganda bizda ekologik muammolar ko'p O'zbekistonda, lekin ularning eng kattasi bu ular haqida gapirilmasligi. Bizda mana men ekobloger bo'lsam, internetda mashhurlashdim, chunki menda video, foto formati bor. Lekin bizda ekologik muammolar haqida yozadigan jurnalistlar bor, maqolalar, ilmiy ishlar yozadigan mutaxassislar bor, lekin ularning ishi ommaga chiqmaydi va ular orasida mashhurlashmaydi. Nimaga? Chunki ularni qo'llab-quvvatlash ishlarini chiqaradigan platforma va odamlarda unga nisbatan qiziqish yo'q. Va men bu jarayonda o'zimni yo'nalishimni o'zgartirib, odamlarga qiziqarli bo'lishi uchun yumor qo'shdim, qandaydir qiziqarli mem, odamlar xohlaydigan eski kinolardan parchalar qo'shib ularga taqdim qildim. Shuning uchun meni kontentim boshqalarnikidan o'zgacha, lekin men kabi ekologiya haqida qayg'uradigan mutaxassislar ko'p. Faqat ularni qo'llab-quvvatlash kerak. Bizda mana shu narsani yo'lga qo'yish kerak deb hisoblayman, chunki ekologiya bilan shug'ullanadigan nafaqat jurnalist yoki blogerlar, balki mutaxassislarni ham qo'llab-quvvatlash juda kam. Mana ham daraxtni ko'rasizmi? Bu daraxtning oldida ko'l bo'lgani hisobiga u nafas ola olmas ekan ildizi. Shuning uchun ildizlarni tashqariga chiqarib, o'shandan nafas oladi, ko'rasizmi? Borsiz yoniga ko'rsan teshikchalari bor, nafas oladi. Havosi bor. Bizaga buni botanikada ishlaydigan, mana shu ishlaydigan ishchi bergan. U ishchi ham o'zi yosh, 30 nechadir yosh, lekin yosh bo'lsa ham shu daraxtlarni yaxshi ko'rgan shu ishlaydi, juda ko'p oila bo'lsa ham. Ha, mana u bilan yursangiz hammasini tushuntirib beradi. Bu bunaqa. Mana shu 2 ta 3 ta daraxt bor o'rtada. 400 yillik, 400 yildan beri yashayotgan daraxtlar bor. Olimlarning aytishicha 50 yil ichida biz sayyorani oldingi holatiga qaytara olamiz, lekin buning uchun butun insoniyat birlashishi kerak. Bunga oddiy misol qilib karantin vaqtini aytishimiz mumkin. Karantin vaqtida hamma faoliyat to'xtatildi va tabiat o'z resurslarini qayta tikladi. Mana shunday natijaga erishishimiz mumkin. 50 yil ichida tabiat ekologik muammolardan xalos bo'ladi, lekin buning uchun insoniyat birlashishi kerak. Uni hamma o'z-o'zidan boshlash kerak. Agar qachonki biz ekologik muammolar haqida o'qisak, eshitsak, biz har doim qaraymiz, juda katta muammolar, ularni endi yechib bo'lmaydi, men kichkina odam bo'lsam nima qila olaman? Lekin agar har bitta odam o'zidan boshlasa va o'zini atrofidagilardan boshlasa, bu tizim-tizim, ya'ni toma-toma ko'l bo'lar deganidek, o'zini natijasini beradi, albatta beradi. Masalan, men o'zim ko'rib turibman-ku, men o'zimdan boshlaganman va atrofimdagilarga o'rgatishni boshlaganman, yaqinlarimga. Keyin qaradim, nimaga buni internetda aytmasligim kerak. Kela internetga ketdim, chunki auditoriya, asosiy auditoriya internetda. Ketdim, internetga bordim va u yerda kontent qildim. Mana shunday tizimli faoliyat natijasida hozir chiqindini saralaydigan obunachilarim soni juda ko'p.
Ko'rayapsiz mi? Har bitta odam o'zidan boshlasa va atrofidagilariga o'rgatsa, buni amallasa bo'ladi. Ekologik muammolardan xalos bo'lish mumkin. Juda xalos bo'lmasak ham ularni birozgina to'xtatish mumkin. Bizda qanday tushuncha bor. Agar farzandingizga baxtli kelajak bermoqchi bo'lsangiz, unga mashina, uy, pul, tilalar qoldirish kerak deb hisoblaymiz. Lekin siz tasavvur qiling, siz farzandingizga hammasini qildingiz. Mashina, uy, tilalar, hammasi bor. Lekin yer chiqindiga to'la. Havo juda ham iflos, nafas olib bo'lmaydi. Siz ko'rgan har doim borib rohatlangan chorvoq yo'q. Suv yo'q. Mana shunday paytda sizni qoldirgan moddiy merosingizdan farzandingizga qanday foyda? Har bittamizda mana shu ongli odamlardan kutiladigan birgina narsa hozir farzandlar uchun ekologik muammolarga befarq bo'lmaslik va farzandiga toza yer, toza havo qoldirishni maqsad qilish. Agar siz biror joyda ekologik muammo haqida eshitsangiz, nima qilish kerakligi haqida eshitsangiz, uni o'chirib qo'ymang yoki varaqlab yubormang, eshiting oxirgacha. Harakat qiling, o'zingizni hayot tarzingizga uni qo'llang va farzandlaringizga o'rgating. Atrofingizdagilarga o'rgating, chunki bu sayyora faqat sizniki emas. Va siz uni qanday holatda ko'rgan bo'lsangiz, shunday holatda farzandlaringizga yetkazishga majbursiz. Ko'rib turgan daraxtingiz bu botanika bog'idagi tepalikdagi daraxtlar. Buni menimcha siz ham bilsangiz kerak. Biz 2 yil oldin Baxtulash xayriya guruhidagi volontyorlar bilan mana shu yerdagi daraxtlarni chiqindidan tozalagan edik. Lekin ahvol mana yana o'sha. Ko'rib turganingizdek, bu yerda ko'proq nam sochiqlar, ya'ni Vladislav Petka odamlar kelgan, oyog'ini artgan va bu yerga tilak tilab mana shuni boylab qo'yishgan. Menga bitta aytadigan gapim agar ishingizdagi o'sha tilaklaringiz, orzularingiz bo'lsa, uni oyoq kiyimingiz artilgan kir lattalar bilan bog'lamang. Umuman din tarafdan ham, ekologiya jihatdan ham bu juda noto'g'ri, chunki daraxtni birinchidan siz mana shunday chiqindiga to'ldirganingiz evaziga daraxt shoxlari mo'rtlashadi, nafas ola olmaydi va sinadi. Bu daraxt sizga kislorod berayotgan, beminnat kislorod berayotgan daraxt hisoblanadi. Siz esa kelib, uni chiqindiga to'ldirasiz. Din tarafdan buni o'zingiz o'qib o'rganib oling. Umuman mana bunday xunuk ish qilish insoniyatga xos emas. Siz yaxshi bo'ylab ko'ring va nam sochiqlardan voz keching va mana bunday umuman mana nam sochiqlardan voz keching, umuman ishlatmang ularni va buni umuman qilmang. Agar siz yaqinlaringizni ko'radigan bo'lsangiz, mana shunday ishlarni amalga oshiradigan ularga ham tushuntiring. Bu juda noto'g'ri. Birinchidan daraxtni hurmat qiling, tabiatni hurmat qiling va ikkinchidan o'zingizni hurmat qiling. Mana shunday yomon ish qilishga sizni g'ururingiz yo'l qo'ymasin. Menimcha yoshlar orasida ekoblog bilan shug'ullanmoqchi bo'lganlar soni ko'p va bu ko'payapti va bu juda ham quvonarli. Agar siz ekoblog bilan shug'ullanmoqchi bo'lsangiz, umuman ekologiyaga qiziqadigan bo'lsangiz, ko'proq chet ellik ekobloggerlarni kuzating, internetda ko'proq ma'lumotlarni, ishonchli ma'lumotlarni o'qing va o'zingiz hayotingizga tatbiq qilgandan so'ng bu bilan bo'lishing. Xohlasangiz Instagramda, xohlasangiz video formatda, xohlasangiz foto formatda. Agar yana ham ko'proq bilmoqchi bo'lsangiz, menga murojaat qilishingiz mumkin Instagram orqali yoki boshqa ekologiya haqida yozadigan jurnalistlarga murojaat qilishingiz mumkin. Asosiysi boshlang. Mana shu ishni o'zingizdan boshlang va ko'proq kuzating. Boshlanishiga kuzatib, o'zingizni hayotingizga ekoqoidalarni tatbiq qilgandan so'ng bemalol siz blog yuritishingiz mumkin bo'ladi. Asosiysi o'zingizdan boshlashingiz va o'zingiz ustingizda ishlashingiz.